Kamoliddin, assalomu alaykum Kamoliddin. Mikrofoningizni yoqing, videoingizni yoqing, iltimos. Videoingiz bilan mikrofoningiz o'chiq. Assalomu alaykum. Qanaqa? Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Olla yaxshimi? Oldingiz yaxshimi? Bardammisiz? Xursandman. Kecha kamlik qildi. Sormang. Buni yana sizni Xursandman chaqirdik. Siz bitta ustoz. uchta ishtirok etgan shogirdim bo'lasiz. Praktikum uchta 630 kishi ishtirok etgan edi. Adashmasam agar va hammasi juda chiroyli natijalarga chiqqan edi. Bu 1 yil oldin bo'lgan narsa. 1 yil Doğru. oldin bo'lgan narsa. Va hozirgacha chiroyli go'zal natijalar bo'lyapti. Siz o'zingizni natijalaringizni qisqacha aytib bera olasizmi? Hozir mana bu yerda 1200 ta odam sizga qarab turibdi. Bajonidil. Yangi kirganlarga o'zimni tanishtirsam, yana bir bor ismim Kamoliddin, familiyam Nazarov. Men o'qidim. Sizda ikkita kursingizda o'qigan bo'lsam, menda juda katta ajoyib natijalar bo'lgan ustoz. Birinchi navbatda menda qarzdorlik, oilaviy muammo, keyin munosabatlar, Hayot ishlarimga sohalari o'xshamasligi. ishlaganidek sizlar bilan ham, ya'ni hayot sohalari bo'yicha bloklarni yechganidek, to'g'rimi sizlarda ham? Shunday bo'lgan edi. Keyin sizni kuzatib borishim davomida mana YouTube'dagi ko'rsatuvlaringizni ko'rib, keyin kurslaringizni ko'rganimdan keyin уже menda qiziqish uyg'ondi. Borlariga shukur, onam telefonlarni sotib meni o'qitganlar, hayotimda juda o'zgarishiga, katta yaxshi tarafga o'zgarishiga sababchi bo'lgan. Keyin onam bilan birga o'qishni boshladik. Undan keyin meni hayotimda o'zgarishlari, bu mana bu boyni ham aytib o'tdingiz, uchelak juda katta, juda kuchli texnika u, juda ham kuchli texnika. Hayotim o'zgarishni boshladi. Bloklaringizni Yo'llarim ochildi. topdingizmi? Sizda ham bloklar bormikan? U bloklarda juda yam nima nafrat, qo'rquv, o'sha narsalar juda birdaniga tez ozsin, hammasi hop Yechildi, yechildi. ha to'g'rimi? ha shunday yechildi. Bu yoqqa men hozir Abxaziyaga keldim. Ishlarim juda yam zo'r, opam ish topib qo'yganlar, oylik komfort kvartira. Opamda ham borlariga shukur, hammasi zo'r bo'ldi menda. Keyin Izabellaga o'qishni boshladim, oilaviy o'qishni Ya'ni siz boshladim. praktikumga kelganingizda sizni onangizni telefonini sotib pul to'lagansiz, to'g'rimi? Ha, shunday bo'lgan. Lekin keyin Izabeliyaga, ya'ni 3-4 barobar qimmat kursga to'lov qilgansiz, to'g'rimi? Shunday, ha, chunki natija ko'rdim ustoz, natija zo'r bo'ldi. Kamiga misol uchun oldin televizorda odamlarni sayohatini ko'rgan bo'lsam, men hayotimda oilaviy sayohat qildik. Bu yoqda Qora dengizda, nima deydi, kemalarda, hammasi ham sayohat ham tijorat bo'ldi menda. Hozirgacha Xudoga shukur ishim zo'r, oilaviy munosabatlarim zo'r. Pul borasida sizda juda chiroyli natija bo'lgan. Mana necha barobariga ortdi oylik daromadingiz praktikumdan keyin? Praktikumdan keyin bu yoqqa kelishim xullas 95 000 rubl edi. Bu yerda birinchi Abxaziyaga kelib ishlagan nimam, Izabellyadan keyin praktikumga 95 000. Endi u paytda 1000 dollar edi, kelgan paytimni hisoblasam 1000 dollar oylik edi. Sizdagi har bitta kursda o'qish davomida oyligim ko'tarilib, rivojlanish zo'r, har taraflama. Molodsi, Shunday molodsi. bo'lib Va ketdi. munosabatlardachi, munosabatlar sohasida qay darajada o'zgarish bo'ldi? Buni Necha karra bo'ldi o'zgarish? munosabatlar juda yam a'lo bo'ldi. Mana bu hozir siz birinchi ko'rsatdingiz-ku, 10 balldan 0 balldan 10 ballgacha.
mana bu biznes pul karyera bu juda chiroyli tasvirlabsizda Hayat ha yığıldırak. hayot yig'ildirak juda zo'r bo'pti. Menda zo'r bo'ldi. İnsonlar bilan munosabat, insonlarga bo'lgan sevgi, hurmat, e'tibor, o'sha narsa qaytdi o'zimga. Shaxsiy rivojlanish, Shaxsiy molodsi. rivojlanish. Nima deydi? Odam o'zini anglagandan keyin har taraflama idealni bo'ladi. Har taraflama pul kelishi, pulni to'g'ri sarf-xarajat qilish, orzusiga ishlatish pulni. Samo glavni ko'ngil, qalb xotirjamligi. Hammasi sizni darsingizda mujassamda. Professional sizni darsingiz. Universalni. Malatsın. Mana hozir o'ylanib turgan odamlarga, mana man aytamanda, praktikumi narxi asl qiymati 2800 dollar. Chunki bu 3 soatlik, mana o'zingiz bilasiz, 3 soatlik jonli darsdan iborat va ichida 8 ta raskobkasi bor. Nima deysiz? Hozir To'g'ri. o'ylanib o'tirganlarga qanaqa maslahat bergan bo'lar edingiz? Hozir maslahatim, men o'zi aslida oilaviy o'qishini xohlayman. Chunki oilaviy o'qisa, er xotinlar o'qisa, birinchidan oilaviy rivojlanish, u kelajagiga foyda bo'lishini xohlagan oilaliklar o'qishini xohlayman, er xotinlar o'qishini xohlayman. Chunki farzandi Bizda praktikumda ham oilaviy o'qidilaringiz, Izabiliyada ham oilaviy o'qidilaringiz. Necha kishi bo'lib o'qidilaringiz bizda Izabiliyada? men onam opam keyin ayolim hozir sizda meni hozir yana ikkita jiyanim o'qiyapti o'qishga topshiradi yaqinda yo ertagami to'la o'qisa kerak yo to'la o'qildimi shunda jiyanim opamni qizi Nodira opamni qizi biz birga o'qiganmiz opam bilan endi jiyanlarim ham kiryapti. Yana Malat. bitta opam bor, u ham kiradi yaqinda, xudo nasib qilsa sizga. Ko'ryapsizlarmi azizlarim, mana bitta inson rivojlansa o'zi bilan butun oilani tortadi rivojlanishga. Ya'ni hozir sizlar o'zingizdan boshlasangiz ertaga butun oilangizni rivojlanishiga hissa qo'shgan bo'lasiz. Hammasi o'zgaradi. Bitta narsa aytsam bo'ladimi, ustoz? Ayting. Sizda bitta chiroyli gapingiz bor-da, dushanbani kutib o'tirma. Degan bir gapingiz bor-da, juda kuchli u tepkida. Dushanbani kutib o'tirsa bo'ldi, seshanba yana shanba ketib qoladi. O'shaning uchun kutib o'tirmasdan bo'lishi kerak. Qilgan investitsiya, siz investitsiya deb o'rgatgansiz. Qilingan investitsiya odam o'zi uchun, oilasi uchun qilgan investitsiya 10 barobar, 20 barobar qaytib keladi o'ziga. Men Malat. garantiya beraman o'sha narsaga. Va men shu o'rinda hozir hammaga yana bir imkoniyatni bermoqchiman. Azizlar, yana bir imkoniyat. Juda ko'pchilik yozdi, mana hozir yozib yotibdi menedjerlarimiz ham. Hozir 3 soatni ichida, mana shu 3 soatni ichida kimda kim to'lov kiritsa 70 dollar bo'lganiga qaramasdan 50 dollarga beraman praktikumni. Hech bo'lmaganda boshida 10 ming so'm bo'lsa ham zaklat kiritinglar. 3 soatdan keyin narx 70 dollar bo'ladi. Men chegirma narxini yana 3 soatga cho'zdiryapman. Azizlarim, bu imkoniyatdan foydalaninglar. Yana 3 soatga chegirmani cho'zyapman. Mana yozib yotishibdi menedjerlarim. Hech bo'lmaganda zaklat kiritib qo'yinglar. Agar hozir mana shu 3 soatni ichida zaklat kiritsalaringiz 50 dollar narxni saqlab qolasizlar. Lekin 70 dollarga ham bu trening arziydi. Arziydi. Shunday, shunday. Kamoliddin, sizga katta rahmat. Uydagilarga hammasiga salom. Meni nomimdan alangali salom. Doim rivojlanuvchilar va ruhiy ulg'ayuvchilar safida bo'lishingizni tilab qolaman. Katta rahmat sizga. Sizga Salom. ham katta rahmat, ustoz. Umringiz uzoq bo'lsin, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Siz qarang, mana shu 1300tami nechta odam kuzatayotganimizda bularni hammasiga hozir yordam berdingiz. Boringizga shukur. Umringiz uzoq bo'lsin, katta rahmat sizga ham. Katta rahmat. Bergan Salomat ilmlaringizga, bo'linglar. bergan.